سلام، سیز لندن بی بی سی اوزبک کورساتونو تماشا قلیابسیز. بی بی سی انگلیکلار بلن من فیروز رحیمی. کابولینگ شهر نو منطقه است یریک پارتلش روی برگن. رسمیلرگا کورا 100 لب کشی اوجوم منطقه استن قرارلگن. افغان کشلر و طالبلر آرسده کورش دوام اتریکن. اروشلرده یرلنگن میلب اسکرلرگه کم غمخارلی قلد. سنی اقل و بلق محصولات سنگی تکنولوژیلر کهنه صناعت که قنده یاردن بریشی ممکن. کابلنگ شهر نو منطقه است جایلشکن امریکالیک انسان پرور تشکیلاتی که قرش حجومده حاضرگه قدر 15 نفر یارلنگنه تصیقلنگن. افغانستان ایچکیشلر وزیرلگی حجومگه تطلگن تشکیلات خادملر داخل قرب 200 نفر قرلگنه معلوم قلگن. احتمالی تلفاتلر بارسته رسمیلر حاضرگه قدر هیچ قنده معلومات برمگن. طالبان ایسه حجوم مسئولیتن از مسیگه آلگن. همکارم فضل احمد یلغوز محلگه بارب سنگی وضعیتنه ارگنگن. Hujumga tutilgan muassasa mana bu harbiy tanklar joylashgan yo'l yaqinida qaror topgan esa birinchidan bir portlash yuz bergan bu muassasa yaqinida keyinchalik qurol bilan jihozlangan hujumchilar ichkari kirib borishiga muvaffaq bo'lgan. Bundan bir necha lahza o'tib o'tmas afg'on amniyati xos kuchlari ham bu mahalga yetib kelgan va muassasaning xodimlarini qutqarish amaliyotini boshlagan. Ayni holda bu yerda portlovchi modda to'ldirilgan bir naqliya vosita ham to'xtatilgan ekan, keyinchalik afg'on amniyati kuchlari tomonidan bekor qilindi. Restoranga o'tirdi, 11:40 ko'p bir ses xatarnok vashannok ses keldi, biz birdan turdikki, biz fikr qildik restoranda yuqori ses bo'lsa. Hujum mas'uliyatini esa Taliban guruhi o'z zimmasiga olgan. Bundan asosiy maqsad ham amerikaliklar bilan ishlayotgan Counterpart muassasasi bo'lganini aytganlar. Duhada Taliban vakillari va amerikaliklar orasida 6-chi kundirki muzokaralar davom etmoqda. Lekin so'nggi vaqtlar Talibondan otashkesin talablari bo'layapti, ammo Taliban guruhi Ramazon oyida ham otashkesin qilmasligini aytib, o'z hujumlariga davom berishlarini ta'kidlamoqda. Mana bu hujum yuz bergan mahal atrofida bir qancha davlat idoralar va nodavlat chet ellik tashkilotlar joylashgan. Fazil Ahmad Yalg'uz, BBC, Kobul. Afg'oniston jamhur raisi Ashraf G'ani Kobuldagi hujumni qoralagan. Ayni paytda amerikaliklarning toliblar bilan Qatarda tinchlik bo'yicha yangi uchrashuv davri boshlangan. Tinchlik o'rnatish uchun sa'y harakatlarga qaramay janglar mamlakatning turli hududlarida hali ham davom etmoqda. O'tgan 4 yil urushlarida 45 ming afg'on askari qurbon bo'lgan. O'tgan 18 yillik urush afg'onlar hayotiga qanday ta'sir qoldirgan? 24 yoshli Nasim hayoti bunday bo'lishini tasavvur qilmagandi. Bir necha yil oldin u Afg'onistonning milliy urdu askari bo'lib turmush qurish arafasida edi. Endi hamma orzulari chil parchin bo'lgan. U hayotini yurti uchun qurbon qildi. Nasim yo'l chekasida o'rnatilgan moyinlarni tozalab va Talibonga qarshi kurashardi. Hodisadan oldin uning ish jarayonidan olingan video. Hozir u ikkala oyog'idan ham foydalana olmaydi va ozgina nafaqa oyligi bilan kun kechiradi. Menga g'amxo'rlik ko'rsatilmadi. Tabiiyki, bu vaziyat meni xafa qiladi. Men bu to'proq va bu mamlakatga xizmat qildim. Ular menga to'g'ri munosabat ko'rsatib, yaxshiroq yordam berishlari kerak edi deb o'ylayman. Afg'oniston hukumati urush qurbonlarini emas, balki o'zini asab qolishga urinmoqda. Bu esa urush gardobida qolgan urdu saflarini mustahkamlashni anglatadi. Axirgi 4 yil ichida 45 ming afg'on askari va polisi qurbon bo'lgan. Har bir qurbon bo'lgan askarga kamida 2 jarohatlangan askar to'g'ri keladi. Bu Afg'onistonda oyoq va qo'llarini yo'qotgan askarlar uchun maxsus kasalxonalardan biri. Husayn urduga qo'shilganidan ko'p o'tmay portlashda qattiq jarohat oldi. U 19 yoshda ikkala oyog'idan ajraldi. 22 yoshli Ali Helmand viloyatida moyinga duch kelgandi. U sun'iy oyoq uchun navbat kutmoqda. Bu yerda ikkala oyog'ini ham yo'qotib kelayotganlar bor. Hayot ular uchun juda dahshatli. Ko'pgina mamlakatlarda mudofaa vazirligining askarlari uchun maxsus davolash markazlari bo'ladi.
lekin Afg'onistonda yo'q. Istiqomat, amniyat. Bu yosh yigitlar tinchlikni hech qachon his qilmagan. Hozir esa ular eng qo'rqinchli jang maydoni uchun tayyorgarlik ko'rishmoqda. Afg'on kuchlari jang rahbarligini o'z qo'llariga olganlardan buyon eng ko'p talafotlarni boshdan kechirganlar. Afg'on urushining harbiylar orasidagi qurbonlar haqida BBC maxsus guzorish edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Iron 2015-yilgi atomiy bitimning barcha shartlariga amal qilmasligini aytmoqda. Amerika Qo'shma Ayollar kelishuvidan voz kechganidan 1 yil o'tib bu qaror olinmoqda. Iron jamhur raisi Hasan Ruhoniy to'yintirilgan uraniyum zaxiralarini chet elga sotish o'rniga mamlakatda saqlab qolishini va 60 kun ichida yuqori boylikdagi uraniyum ishlab chiqarilishini qayta boshlashga tahdid qilgan. Pokistonning Lahore shahridagi yirik sufi ziyoratgohi yonida sodir bo'lgan portlash oqibatida kamida 8 kishi qurbon bo'lgan. Rasmiylarning aytishicha intihorchi shaxs o'zini amniyatiy choralar qattiq bir shaklda kuchaytirilgan datadar bor ziyoratgohi yaqinidagi polis motari yonida portlatgan. Pokiston toliblarining bir bo'limi bu hujumni amalga oshirganini aytgan. O'tgan yili Pokistonda shakkoklik ayblovlari bilan qo'lga olingan nasroniy ayol Osiyo Bibi mamlakatni nihoyat tark etib Kanadaga yetib borgan. U islomni haqorat qilish aybi bilan o'limga hukm qilinib 8 yilni qamoqda o'tkazgandi. Uning ozod etilgani namoyishlarga sabab bo'lgandi. Oilasi uning Pokistonda qolishi amin emasligini ta'kidlagandi. Japonliklarning taomlari ko'pincha Japon xalqining uzoq umr ko'rishiga sabab bo'lganligi aytiladi. Ularning taomlari ko'proq baliq va dengiz mahsulotlaridan iborat bo'ladi. Baliq yetishtirish sanoati qanday rivojlantirish mumkin va bunday bir vaziyatda texnologiya, ya'ni sunniy aql yordam bera oladimi? Bu baliq formida har yili 12 million baliq yetishtirilib savdoga chiqariladi. Yaponda baliqchilik tarixi san'at, ammo hozirda unga yangicha yondashmoqdalar. Baliq savdoga qo'yilishidan avval avzdan olinib, ajratilishi kerak. Bu ishni qilish uchun ishchilarni topish chobora qiyinlashib bormoqda. Ular bir necha kun ichida millionlab baliqni ko'zdan kechirishlari kerak. Bu shaxs baliqlarni ajratish jarayonini nazorat qiladi. Ishchilar sekin ishlasa, hamma baliqni ko'zdan kechirishga ulgurmaydilar. O'ta tez ishlasa, uskunalarga og'irlik qiladi. Shuning uchun bu yerda faqat tajribali ishchilar kerak. Ammo hozirda ularni sun'iy aqlga ega uskunalar bilan almashtirmoqdalar. Mana bu sun'iy aqlga ega uskunaga tegishli kattalikdagi baliqlarni tanlash o'rgatilmoqda. Bu uskuna mualliflariga ko'ra insonlar qilgan ishning 90%ini to'g'ri qilmoqdalar. Hozircha uskunalarga faqat bir turdagi vazifa yuklangan. Keyinchalik baliqlarni ajratishdagi mushkulroq vazifalarni ham topshirish rejalangan. Bu degani ko'proq ishchilarni almashtirish imkoni paydo bo'ladi. Endi sizlarga avval sport xabarlariga. Liverpool futbol jamoasi Yevropa qahramonlar finalida yo'l topish uchun yirik g'alabalardan birini qozonishga muvaffaq bo'ldi. Birinchi davrda o'yinni 3-0 hisobida Barselonaga yo'qotgan Liverpool kutilmagan bir holda hammani hayratga solib, Ispaniya qahramonlarini, ya'ni Barselonaga qarshi 4 gol urishga muvaffaq bo'ldi. Yevropa qahramonlar o'yinlarining yarim finalida bu oqshom Tottenham finalda Liverpool jamoasi qatoriga qo'shilishni istamoqda. Ular Amsterdamda Ajax'ga qarshi maydonga tushadi. Birinchi davr o'yinlarida Tottenham o'z maydonida o'yinni 1-0 hisobida Ajax'ga boy bergandi. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebook'da BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga borib, o'z bo'ling va u yerdan to'g'ridan-to'g'ri biz bilan aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'linglar.